assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va bizni musofirchilikdan turib kuzatayotgan do'stlarimiz va mana shu videoni birinchi bor kirayotgan do'stlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz albatta kanalimga подписаться ya'ni obuna bo'lib qo'yishni unutmang har aytgancha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikda yordam beradi azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz butun dunyodagi keng tarqalgan muammolardan bittasi porno qaramlik ha azlar. bu juda ham nozik mavzu bo'lib bu ha, hammaga tegishli mavzu ayol erkak o'smir hammaga azizlar qanonda bo'lmasa bugun shu porno qaramlikni nimalarga olib keladi va buni porno qaramlikdan qanday qilib qutulish kerak shuni gaplashib o'tamiz kanonda bo'lmasa azizlar boshladik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin bir narsa aytib o'tib ketishim kerak doktor sabirovni ikkinchi kanali ochildi ya'ni ikkinchi kanal youtubeda ochdim bu kanal youtube shorts videolari bilan bog'liq va bunda qisqa va lo'nda qiziqarli tibbiy tomonlama ma'lumotlar faktlar qiziqarli ma'lumotlar berib boriladi va albatta bu kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman azizlar bu kanalda o'zingizni juda ham kerakli ma'lumotlarni kunda har kuni olasiz degan umiddaman u yerga har kuni video joylab boramiz albatta mana shu kanalning ssilkasini mana shu videoning tagida qoldiramiz оpiсаниada va komentariyada albatta u yerga o'tib obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etamiz qania bo'lmasa mavzuga keladigan bo'lsak hozirgi kunda bu porno filmlar ya'ni e, hayosi buzuq deymizmi nima deymiz endi yani porno film uyatsiz filmlar juda ham keng tarqalib ketyapti va buni ko'rish o'smirlar bo'ladimi kattalar bo'ladimi hammani hamma bilan bog'liq ya'ni hamma ko'ryapti buni bu eng og'ir nuqta hisoblanadi hammani pornoqaramlik shuning uchun bu qanday yomon odatlarga yomon kasalliklarga ham olib kelishi mumkin hozir shuni sizlarga ketma ket tushuntirib o'taman pornografiya bu nima degani bu endi uh, hayosi buzuk ayol deymizmi nima deymiz fohisha bu fohishani yozish degan ma'noni anglatadi azizlar bu filmlar nega odamlar bu filmlarni ko'rishadi albatta bu filmlar hozirgi kunda hamma ko'rishi oson bo'lib qoldi ya'ni bir ikkita bosish bilan kompyuternimi telefonnimi bosish bilan darhol buni ko'rishingiz mumkin bu butun dunyoda virusdek tarqalib ketyapti ha bu hamma joyda даже kerak bo'lsa e, oddiy saytlarda ham reklamalarda chiqib kelyapti shunga o'xshash nimalar porno saytlar porno filmlar juda e, ham ko'payib ketgan endi shu sababli ham odamlar bu porno filmlarni ko'rib bu porno filmlarga qaram bo'lib qolishyapti birinchi hozir aytib o'tadigan narsam bu porno filmlarning zarari ya'ni birinchi zarari bu ayollar va erkaklarni bir biriga bo'lgan fikrini o'zgartiradi ha erkaklar o'z ayollarini o'z turmush o'rtoqlarini kerak bo'lsa fohishadek ko'ra boshlaydi ularni bir jinsiy aloqa qiladigan matoqdek ko'rib qolishadi va bu turmushdagi janjallarga va kerak bo'lsa ajrimlarga ham olib kelishi mumkin ayollar esa o'zlarini shu filmlarni ko'rib o'zini o'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotadi o'ziga bo'lgan saмо tushib ketishiga olib keladi o'ziga bo'lgan ishonch yo'q bo'lgandan keyin hayotga <laughs> ham qiziqishi kamayib boradi albatta bu aytib o'tganlarim hammasi birdaniga bo'lib qoladi qoladidegani emas bu yillar davomida yig'nalib keladi to'planib qoladi va shu ko'rinishga <laughs> kelishi mumkin ikkinchi zarar ha aytgancha buni aytishdan oldin yana bitta narsa aytib o'tishim kerak bu nega porno filmlar olinadi albatta bu pornofilmlarni olishiga sabab hammasi mana shu bilan bog'liq pul bilan bog'liq bular juda ham katta pul olib keladi ha mana shu porno filmlarni olgan odamlarga juda ham katta pul olib keladi bular hozirgi kunda eng virus bo'lib tarqalayotgan narsa ya'ni videorolik pornografiya film rasm hammasi shuning uchun bu hammasi pul uchun qilinadigan narsa bu odamlarni miyasini buzadigan va axloqini buzadigan narsa hisoblanadi xo'p endi zararga keladigan bo'lsak ikkinchi zarari bu ayol va erkakni jinsiy aloqadan lazzatlanolmay qolishiga olib keladi mana o'ylang erkaklar İrkekler, hozir erkaklarni aytib o'taman keyin ayollarni erkaklar mana shu filmlarni ko'ryapti forno filmlarni ko'ryapti bu porno filmlarda erkaklar shunday e, tasavvur ya'ni ya'ni e, yoritilganki u yerda ular bir soatlab ikki soatlab jinsiy qilishadi va ularni jinsi e, a'zolari juda ham katta yoki qalin e, bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin bu buni ko'rgan erkak o'zini ojiz his qila boshlaydi ayo ayolini e, yonida o'zini ojiz his qiladi ya'ni o'ziga bo'lgan ishonch tushib ketadi i yana bittasi erkaklar mana shu pornofilmlarda ayollar har xil удовольствие berib ya'ni har xil pozalarda har xil ko'rinishlarda har xil qiliqlarni qilib jinsiy aloqa qilishadi a uning ayoli unaqa emas ayoli a ayol нормальный bo'lgandan keyin shu porno filmlarda qilgan ishlarini ayoli qilmasa u jinsiy aloqadan lazzatlanolmay qoladi ya'ni u ko'zi bilan uni ko'raverib ko'raverib u shuni xohlaydi ya'ni shu porno filmlarda bo'layotgan ishlarni xohlaydi lekin ayoli uni unaqangi qilib u ishlarni qilolmaydi sababi bu porno aktrisa emas yoki boshqa narsa emas birinchi navbatda erkaklarga shu tomonlama jins aloqadan lazzatlanishni to'xtatib qo'yadi ayollarga ham shunaqa ayollarda ham ular o'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotib yuborishadi ya'ni shu porno aktrisalardek o'zlarini tuta olmasliklari mumkin ular qilgan ishni qila olmasliklari mumkin sababi ular porno aktrisa a siz aktrisa emassiz shuning uchun erkak va ayolda jinsiy aloqadan lazzatlanish kamayib kerak bo'lsa to'xtab qoladi bu ikkinchi zarar edi endi keyingi zararga keladigan bo'lsak keyingi sababi bu sizni miyangizga ta'sir qiladi pornofilmlar qanday qilib ta'sir qiladi odam organizmi shunday tuzilganki och bo'lsa ovqat yegisi e, keladi hojatga chiqishi kelsa hojatga boradi bular hammasi fiziologik jarayon jinsiy aloqa ham shunaqa jinsiy aloqada bu miyamiz orqali boshqariladigan yani narsa ya'ni siz buni ko'rasiz eshitasiz hidlaysiz ta'sirlanasiz shunda jin soloqa qilishingiz ya'ni jinsoliqga xohishingiz oshadi a pornofilmlarda qanaqa siz pornofilmlarni ko'rasiz ko'rasiz u faqat ko'rish bilan sizni lazzatlantiradi shu payt sizdagi holatingiz yaxshi turadi ko'rgan paytingiz shu pornofilmlarni miyangiz shunga o'rganib qoladi shu dofaminni miyangiz ya'ni lazzatlanish garmoni dofaminni ko'rgan payti chiqaradi va sizni holatingiz turadi endi siz tasavvur qiling siz buni ko'raverib ko'raverib miyangizni o'rgatib qo'yasiz miyani o'rgatib qo'ygandan keyin siz jinsiy aloqaga kirishgan paytda holatingiz turmay qolishi mumkin ha bu ham sizdagi erektil disfunksiyaga va miyangizni fiziologik jarayoniga ta'sir qilib yomon holatlarga olib kelishi mumkin va bu bora bora porno qaramlikka olib keladi ya'ni masalan bir safar ko'rdingiz dafamin ishlab chiqaridi siz mazza qildingiz sizni olatingiz turdi yana ko'rdingiz yana ko'rdingiz bu qayta qayta ko'rgandan keyin dafamin masalan bir marta chiqadigan bo'lsa yani, ya'ni bir gramm chiqqan bo'lsa masalan прimernо bu ikki gramm chiqishni xohlaydi ya'ni u ikki barobar ko'p chiqishi kerak bo'ladi siz endigi safar keyingi safar lazzatlanishingiz uchun siz olatingiz yaxshi turishi uchun bu asta sekinlik bilan sizda pornokaramlikka erektil disfunksiyaga olib keladi bu ham bir eng yomon taraflardan bittasi pornokaramlikning keyingi sababi bu oilangizni parokandalikka gə olib kelishiga gə, xonavayron bo'lishiga sababchi bo'ladi ayollar o'zlarini bo'lgan ishonch tushib ketgandan keyin erkaklar esa mana shu filmlarni ko'rib ayoli bilan yaqinlik qilishni xohlamay qolishadi ayolidan uni ololmaydi ya'ni shu pornofilmda ko'rgan senalarni tasvirlarni ayolidan ololmaydi shuning uchun u ayolidan jins ayoli bilan jinsiy aloqa qilishni xohlamay qoladi bo'ldi shuni o'zi yetdi shuni o'zi yetadi buni izidan ayoli bilan kelishmovchilik janjal urush hamma narsa keladi va kerak bo'lsa oilalarni ajrashib ketishiga ham sabab bo'ladi keyingi sababi bu porno narkomaniya bu degani siz mana shu narsaga уже o'rganib qoldingiz зависимость bo'lib qoldingiz shunga зависимый bo'lib qoldingiz bu porno narkomaniya degani siz porno filmni ko'rishni xohlamayapsiz lekin undan qutula olmayapsiz degani xohlamaysiz lekin miyangiz buyruq beradi уже borib yana ko'raverasiz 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 bu porno narkomaniya ya'ni tashlashni xohlaysiz lekin tashlay olmaysiz bu ham bir porno narkomaniya desak ham bo'ladi sizni shu holatga olib kelib qo'yadi hamma aytgan narsalarim bir tarafga bundan qutulolmayotganingiz bir tarafga bo'lib qoladi ha azizlar bu esa o'z navbatida hayotingizni ya'ni sizni yashashingizga to'sqinlik qiladi bu degani ishda işte ham o'qishda işte ham ko'chada ham shuni o'ylaysiz qanday qilib qutulsam bo'ladi nima qilsam bo'ladi deb boshingiz shundan ketmaydi va siz bora bora agar buni tashlaolmasangiz ayolingiz bilan aytganimdek jinsaloa qilmaysiz siz masturbatsiyaga o'tib ketishingiz mumkin yoki boshqalarga borishingiz mumkin undan ham xohlamasangiz ya'ni undan ham shu e, porno aktrisalarda e, ko'rgan ishni ololmasangiz siz yana boshqasiga boshqada tiyib yuriverasiz yoki masturbatsiya bilan shug'ullanib yurasiz ha bu eng bir e, yomon taraflardan bittasi keyingisi azizlar bu sizni o'zingizni fikringizni xayolingizni o'zgartirib yuboradigan narsa bu bu degani masalan siz pornofilm ko'rdingiz pornofilmi masalan e, bitta sena ko'rgan bo'lsangiz endi boshqa pozada xohlaysiz yoki boshqa bir senada xohlaysiz yoki yana bitta ya'ni манякалniй fikrlar kela boshlaydi ya'ni shularni ko'rish xohlay boshlaysiz siz fikringiz miyangiz o'zgarib ketadi bu hammasi aytib o'tganimdek birdaniga bo'lib ketmaydi bu yillar davomida siz shuni ko'rayotgan bo'lsangiz boshingiz aylanib qoladi ya'ni bu e, oddiy til bilan aytganda siz fikrlash doirangiz endi boshqacha qaraysiz hayotga ayollarni fohishalar deb qaraysiz hamma yerdan jinsiy aloqani izlay boshlaysiz keyinchalik siz uylangan bo'lsangiz kerak bo'lsa ayolingizni ham fohishyadek ko'rib e, boshida uni fohishadek ko'ra boshlaysiz keyin esa kerak bo'lsa u bilan aloqa xohlamay qolasiz keyin ajrashib ketasiz kerak bo'lsa bu juda ham yomon hayotingizga yashash tarzingizga ta'sir qiladi bu narsa boshingiz o'y holingiz shunda bo'ladi ha bu juda ham yomon narsa hisoblanadi shuning uchun bu narsa hozirgi kunda eng globalniy muammo hisoblanadi erkaklarda esa bu prostatit kasalliklariga ham olib keladi endi bu hozir aytib o'tgan muammolar ham yonida hech narsa emas deb tuyulishi mumkin lekin bu ham keyinchalik sizni hayotingizga ta'sir qilishi mumkin prostatit qanday yuzaga kelishi mumkin bunda endi siz tasavvur qilib ko'ring siz polnofilm ko'ryapsiz ixtirosingiz oshdi jins olat turdi bu paytda prostata bezingiz ham qisqaradi ya'ni pro chiqarishni xohlaydi u, -u paytda siz ishdasiz işte, yoki uyda yoki boshqa yerda siz chiqarolmaysiz bezi напряженный turadi dimlanib qoladi va mana shu hammasi takrorlanar takrorlanaverib prostatit затоный prostatit kelib chiqishi mumkin azizlar bu zararlarni ko'rib chiqdik endi esa bu porno qanday qilib qutulish mumkin shuni ko'rib <laughs> chiqamiz birinchi qiladigan ishingiz azizlar hammamiz musulmonmiz albatta namoz o'qishga harakat qiling namoz o'qing bu sizni kerakmas fikrlardan kerakmas g'oyalardan kerakmas bo'lgan mana shu pornografiyadan qutulishingizga yaxshi fikrlashingizga yordam beradi bu hammaga yordam beradi azizlar esingizda tuting birinchi qiladigan ishingiz shu endi albatta bulardan tashqari sizda shu pornografiya ko'radigan telefon bo'ladimi kompyuter bo'ladimi nimada ko'rayotgan bo'lsangiz porno kontrol qo'ying ya'ni kompyuterga parollab qo'yingki shu e, siz mana shu saytlarga kirsangiz kirgazmaydigan kodlab tashlaydigan parollarni qo'yib tashlang albatta bu parollarni e, siz emas boshqa birov qo'ygani ma'qul sababi siz parolni o'zingiz bilsangiz uni ochib kirib yana ko'rishingiz mumkin shuning uchun iloji bo'lsa shu parolni boshqa odamga qo'ydiring hozirgi kunda e, bu texnikani juda ham rivojlanib ketgan hamma narsaga şey kontrol qo'ysa bo'ladi shu kontrolni qo'ying birinchi ikkinchi qiladigan ishingiz keyingi qiladigan ishingiz shu sizga e, porno filmlarni ko'rishga e, intiltiradigan yoki shuni e, yodingizga solib yuboradigan narsalardan yiroq bo'ling e, iloji boricha u yomon narsalar emas yaxshi narsa ko'rishga harakat qiling bu degani sizni shu pornofilm ko'rishga intiltiradigan narsalarni ko'z oldingizdan olib tashlang bu uchinchisi keyingisi agar kompyuterda ko'rayotgan bo'lsangiz kompyuterni uyda oila a'zolaringiz e, ko'radigan joyda qo'ying ya'ni ko'radigan joyda ishlang xonangizda e, bo'lsa xonangizni eshigini ochib qo'ying o'zingiz endi e, nima deb aytasak bo'ladi qo'rqib o'tirasiz что birov kirib qolsa ko'rib qolmasin deb bu ham sizga stimul beradi ko'rmaslikka shuni keyingisi o'zingizni ishontiringki mana shu porno film ko'rayotgan odamlarni juda ham yomon odamlar yomon narsa haqida o'ylang masalan shu pornofilm ko'rsangiz masalan shu pornofilm ko'radigan odamlarni unitaz deb tasavvur qiling mana unitaz deb tasavvur qilsangiz bu eng yomon narsalardan bittasi masalan shuni ko'rmoqchi bo'lsangiz o'zingizni unitaz deb his qilishingiz mumkin qo'y man un, unaqa narsa emasmanku deb o'zingizga o'zingiz aytasiz keyin yo'q ko'rmayman deb bu ham bir yordam beradigan fikr keyingisi keyingi qiladigan ishingiz bu ertaroq uxlashga harakat qiling va e, televizor ko'rsangiz yoki internetga kiradigan bo'lsangiz kerakmas narsalarga o'tirib o'tirmang televizorda ham kanaldan kanalga o'tirib o'tirmang ko'p o'tirsangiz mana shu sizga e, pulni film ko'rishga bo'lgan senlar chiqib qolsa sizni mana shunga intiltiradi ha keyingisi yolg'iz qolmaslikka harakat qiling agar yolg'iz qolsangiz sizga fikrlar kela boshlaydi ko'r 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 shuni deb shuni qil shuni qil deb bu ham sizga yordam beradi albatta yolg'iz qolsangiz ko'chaga köşe chiqing ko'chani aylanib keling agar ishingiz bo'lmasa do'stlaringiz yoniga boring kitob o'qing sport bilan shug'ullaning лишь бы yolg'iz qolmang siz o'zingiz ishsiz qolmang keyingisi bu siz masalan internetdan foydalanish grafigini yozib chiqing o'z bir daftar olasizda yozib chiqasiz masalan bugun mana shu paytlarim internetga kiraman mana shu ishni ishnii qilaman deb agar ishingiz bo'lmasa internetga kirmang bu ham sizni shu filmlarni ko'rishdan olib qochadi eng yana yanab eng yordam beradigan yana bittasi bu nima sababdan siz shu pornografiya ya'ni porno filmlarni ko'rishni <laughs> xohlamaysiz sabablarini yozib <laughs> chiqing va bu sizga katta motivatsiya beradi mana shu sabablarni yozib chiqsangiz keyin mana shu pornofilm ko'rmoqchi bo'lsangiz mana shu sabablar sizga motivatsiya beradi shu pornofilmlarni porno ko'rmaslikka bu ham katta yordam beradi sizlarga azizlar azizlar bu ma'lumotlar sizlarga foyda beradi degan umiddamiz albatta bizni kuzatishda davom eting pornografiya porno filmlarni porno rasm bo'ladimi kino bo'ladimi nima bo'lsa ham ko'rmaslikka harakat qiling ulardan yiroq yuring bu sizga hayotingizga juda ham katta zarba beradi sizni o'sib yuqoriga chiqishga cho'qqiga chiqishga xalaqit beradigan narsa shu ha azizlar buni esingizdan chiqarmang sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi kanalimga obuna bo'lish mana shu videoga layk bosish va mana shu videoni hamma tanishlaringizga yuborishni tavsiya etaman azizlar bular ham bilsinki bu yomon narsaligini qanday qilib qutulishligini albatta komentariyani to'ldirib tashlaysiz o'z Öz fikringizni yozib qoldirasiz degan umiddaman xayr salomat bo'ling sog'ligingizga e'tiborli bo'ling